Diqqat, bu kattasidan boshqalar sotayotgan kichkina bir qarichlisi emas. Vitek. Sovuq kunlar yaqinlashmoqda. Demak, Vitek konditsionerlarini olishning vaqti keldi. Vitek konditsionerlari o'zining ixcham dizayni va hamyonbop narxi bilan ajralib turadi. Salqinlikni 16 gradusgacha, issiqlikni esa 40 gradusgacha ushlab beradi. Og'izni quritmaydi va ko'zni achitmaydi. Ustiga ustak, uni o'rnatish juda qulay. Shunchaki devordagi mixga ilib qo'ysangiz, bas. Tokka ulashingiz bilan uning pulti orqali sozlamalarni sozlasangiz kifoya. Vitek konditsionerlari 25-30 kvadrat metrgacha bo'lgan xonalarni isitib beradi va xona haroratini bir xilda saqlaydi. Endi sovuq kunlarda sovuq qotmaysiz, chunki siz bilan Vitek bo'ladi. Hoziroq pastdagi tugmani bosing, ismingiz va raqamingizni yozib qoldiring. To'lovni mahsulotni qo'lingizga olganingizdan so'nggina amalga oshirasiz. Ulgurib qoling. Mahsulot soni chegaralangan.